Assalomu alaykum, sotiladigan uylar kanalimiz obunachilari, yangi videomizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Shahriyor Vlogs kanali adminan Shahriyor Sunnat. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarni ko'pchilikning taklifini inobatga olgan holda, ya'ni Buxoro shahardan uchastka hamda magazinlarni ham videosini chiqarishga qaror qildik. Bugungi videomizda do'stlar, sizlarga ko'pchilikka qiziq ikkita korobka kvartiralarni ham videosini ko'rasizlar. Albatta like bosinglar, ko'pchilikka kvartira narxlari qiziq. WhatsApp imodagi do'stlaringizga hamda Facebookda o'sha lentalarni bo'lsa bemalol tarqatib, bizani qo'llab-quvvatlab yuborishingiz mumkin do'stlar. Va bundan tashqari, birinchi bo'lib yangiliklarimizda Telegram guruhimizga joylaymiz. Mana shu Telegram guruhiga kirsangiz agar birinchi bo'lib xabardor bo'lishingiz mumkin yangiliklardan. Videomizni boshladik. Oltinchi mikrorayonda yangi qurilgan shaharcha, Rublyovka shaharchasi deymiz, meni hokim zapravkaning orqasidagi yangi qurilgan shaharcha deymiz. O'shani orqasida joylashgan ko'p qavatli binolardan liftlik domdan 5-chi etajda joylashgan domni o'zi 7 etajlik mana liftlik domdan 5-chi qavatda joylashgan 110 kvadrat metrli uy sotiladi. Mana bu uyni eshikchasi ikkita zamoglik. Kirganimizdan juda ham katta proxoshka. Koridor juda ham yaxshi, katta. Uy visoko potoloshi. Planirovkasiga haqiqatdan men o'zim tan berdim. Juda ham ajoyib planirovka qilingan. Kirganlaringizdan o'sha o'ng qo'lda sanuzel xonasi bo'libdi. Bu yo'q vanna, tualet uchun sanuzel xonasi. Kanalizatsiyala уже hamma narsasi o'tgan, elektromontajlar hammasi bo'lgan. Mana bu kuxniya qismi juda ham uzun chiroyli kuxni garnitur qo'yasiz, xolodilnikni joyi juda ham ajoyib planirovkada bo'lgan. E'tibor beringlar, derazalarning hammasi imzo. Mana ikkitalik stiklo paket, imzo plast romla. Ana shu Rublyovka yangi shaharchani oldi qismida joylashgan. Planirovkasi juda ham ajoyib ekan. Hozir mana bu kirganimizdan detski xonasi mana bu. Adashmasam 5.5'ga 280 bölüş gerek yine. Acaba bu hangi rafı geçerse. Mana bu kısmı ise spalni kısmı bölüş mümkün. İyi hoklagan odam. Hoklagan da planirovka kısa biladı. Spalni. İyi mana bu tarafta kurilka. Mana balkonçası. Ana. Prema ana şu mırşan nimasini Madina magazinga bormasdan mana shu chorrahada joylashgan. Pastga e'tibor beringlar, past bog'cha bo'libdi bu yoqni. Birinchi, ikkinchi etajlari polni bog'cha bo'ladi. Bu yoqda ham imzo plast derazalar, eshiklar juda ham ajoyib. Planirovkasi juda ham ajoyib. Yevropeyskiy planirovkada bu. Mana bu esa огромный зал. Juda ham katta zal. Uyning kvadraturasi 110 kvadrat metr. Agar uy kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Pastda nomer qoldiraman. Telefon qilib bog'laninglar. Uyning narxi juda ham arzon. Срочно sotiladi uy. Buxoro shahrining markazida joylashgan offshore mahallada 5-chi mikrorayonning yuqori tarafi bilmaganlar uchun offshore mahallada 6 sotixli juda ham qulay joyda joylashgan, tinch joyda joylashgan nesnosniy zonadan 6 sotixli uchastka sotiladi. Mana bu uchastkaning tashqi ko'rinishi yuqorilari kirisha bo'lgan ekan. Mana bu darvozaxona qismi. Boshladik. Bu yo'q tualet sanuzel qismi. Vanna tualet uchun отдельный котёл qo'yilgan ekan.
Vanna tuvalet uchun faqat bu kotel. Derazalari, eshiklari hammasi akvadan. Mana bu banya qismi. Banya qismi. Kirganlaringizdan o'ng qo'llaringizda kichkinagina kladovka. Bu yoqda stiralni mashinkalar va shunga o'xshagan narsalar qo'yish mumkin. Bu yoqda esa vanna. Sanuzel qismi. Yuqorilar plastik, hamma joy shkaturkadan chiqqan. Santexnika ishlari qilingan, faqat bitta chiroyligini qilib kafel terish kerak. Sanuzelni to'g'risida juda ham katta, огромный zal bor. Mana bu zal. Uy, novostroyka, hali yaqinda stroykadan chiqqan uy. Hamma derazalari akfa qilib qo'yilgan. Uyni dokument jihatdan birorta ham problemasi yo'q. Mana bu ro'y hovlichasi, hovli qismi. Bog'dorchiligi juda ham ajoyib qilingan ekan. Hovli 6 sotixdan iborat. Mana bu oshxona qismi. Oshxona bu yo'q. Katta joy bo'lgani uchun mana shu yerda o'tiriladigan joy qilib taxlangan, kosmetik remont bilan yuqorilari plastik bo'lgan. Eshiklari akfa hammasi. Mana bu yoqdan yana stroyka qilish uchun ham davom ettirish uchun ham qulay joyi bor. Me'morlar bu ham nima? Ajoyib narsa. Mana bu uchastkani faqat ikkita xonasi tayyor, remont qilingan, hozirda odam yashab turibdi. Aynan mana shu qismida remont qilingan, mana bu kirganingizdan koridor ham remont qilingan. Bir komplekt uy. Mana bu esa gostevoy qismi. Juda ham katta gostevoy qismi. Bunda ham hamma akfalari qo'yilgan. Uy 6 sotixdan iborat, dokumenti jihatdan umuman muammosi yo'q. Nesnosniy zonada, ofshor mahallada, Gufik Avitsennaning orqa tarafida joylashgan. Hovlilardan yo'lga yaqin emas. Agar uy kimni qiziqtiradigan bo'lsa, hovli bemalol telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Hamsoyalar ham juda ham ajoyib insonlar. Bemalol pastda nomer qoldiraman. Uyning narxi arzon, juda ham tezlik bilan sotiladi. Narxini yana kelishtirib beradilar uyning egasi. Telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Pastda nomer qoldiraman. Xoro shahrining markazida joylashgan yangi qurilayotgan domni pastida joylashgan magazin sotiladi. Mana bu yoqni orientirovkasini tushuntiraman. Shahar markazi Mega Market, Ismoil Gulrux. Mana shu 5-chi mikrorayonning chorrahasida joylashgan bu yoq Lagmanni. Mana shu qarshimizdagi domni pastidan magazinlar sotiladi. Magazin 150 kvadratdan iborat. Hozir magazinning oldida zinalari endi nima bo'libdi? Qo'yilibdi. Ana ber e'tibor bergan bo'lsalaringiz, domni pastiga qo'shimcha qilib, kadastr bilan shunday tasdiqlangan hozir. Ana shunaqasiga yana qo'shimcha stiklarni qilib oldinga chiqariladi dom. Bu ham xuddi mana shunday proyektga bo'ladi. Ana buni narki tarafini уже chiqarganlar. Oldin tarafini. Bu ham xuddi ana shunday qariyb bir 5 metr oldinga chiqadi. Bu esa domni pastdagi magazinni ichki ko'rinishi geobrazni tipi. Balandligi adashmasam 4,5 metr. Bemalol kafe, magazin, avtosalon, xohlagan maqsadda ishlatishga arzigulik juda ham ajoyib joy. Bu nimaga pomeshchenaga plus sifatiga, yana bonus sifatiga xuddi mana shuncha kvadratda pastidagi podval ham beriladi. Hozir men sizlarga dile informatsiya shu nimasini ham ko'rsataman, podvalini ham ko'rsataman. Hozir bu yerda ko'rgan magazinimiz podval emas, lekin
bu podvalını özünü balandlıgıyım. Benim olur 3,5-4 ile çıkıp koladı. Ana. Fakat ben balanligini körsatış için numa kıldım. Padval neyim? Benim olur köşüp işletse böyle de. Magazinlerin narkı cüdeyim arzon paske telefon numarı kolduraman benim olur telefon kılıp boğulanışlarız mümkün. Şehir markazda cöyleşken 150 kvadratlik magazin satıladı. Aziz dostlar, hazır bir çiroyli kvartira ko'rsatamiz. 5-chi mikrorayon orbitada joylashgan, 2020 yili kadastri bo'lgan, podvali 1-chi etajı, 2-chi, 3-chi etajı cherdak. Hozir sizlarga to'liq ko'rsatamiz. Kompleks sotib olib, buni apteka yoki magazin qilib olishingiz mumkin. Keling, hozir 2-chi qavatdan boshlaymiz. Mana ikinci qavatni xona qilib, bu yerda 2 xonalik desa ham bo'ladi. Mana birinchi xonasi, to'g'ri, birinchi xonasi. Mana. Mana shpaklovkalar qurilgan, remont qilib yashasa bo'ladi. Mana bir kichkina xonasi mavjud. Bu yerda kuchni qilsa bo'ladi mana. Uydan balandligi ham visoka patalojni, yo'llarni hojatxona qilsa bo'ladi mana. Yarim tayyor. Mana ikinci qavatda chiqganda to'g'ri xonaga kirilsa chap tomonda mana chetdakka chiqiladi. Bu yerda ham xona qilib bemalol yashasa bo'ladi. Mana. metr kvadrat. Ya'ni 3-chi qavat ham, 2-chi qavat ham, 1-chi qavat ham do'stlar. İşlab çıkarıyor çok iyi kana kadar biznes kılsa ham böyle adı benim olur ikinci kavatta yaşap durur. Ana o birinci kavatta. Ana bir naka kırgen de çap koyla ona naka cüyen bor. On bor kana kalıp koysayım böyle adı bir ne. Ana kırışı kodum anı şehirde ana. Ortada yol. Ha, bu tam ondaysa. Aytkanımday. Apteka yoki biror magazin qilsa bo'ladi bemalol. Mana bu yerda hozir uyin egasini jihozlab turibdi. Mana to'rda ham kichkinagina xonasi mavjud. Manzil 5-chi mikrorayon Jomiyda do'stlar. Umumiy ol qaraganda ya'ni 3 xonalik podvali bilan birga, ya'ni do'kon ham birga qo'shib beradi agar xohlovchilar bo'lsa agar podvalni. Mana podvali ham 82 metr kvadrat desa, hozir qul kaliti yo'q ekan. Shuning uchun 82 metr kvadrat xolos mana buni o'rganda, men bu yerdan ko'rsataman ko'rinsa agar. Agar xohlovchilar bo'lsa agar podval bilan 1-chi etajni sotib olishlari mumkin. Yoki ikinci qavat bilan cherdakni yoki to'liq kompleks sotib olsa ham bo'ladi. Ekran ostida nomerlarni qoldiramiz. Joy zo'r 5-chi mikrorayon orbitada yo'lni labida joylashgan, kirpichni 2020 yilda kadastr bo'lgan. Dokumentlarda hech qanaqa muammo yo'q. Sotib olib bemalol ishlab chiqarish yoki tadbirkorlik qilish mumkin. 82 metr kvadratdan har bir qavati. Do'stlar, narxini ekranda yozib qoldirdim. Narxi arzon, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Variant, barter hammasi mavjud. Variant, ya'ni xohlagancha, ya'ni yarim summasini berib qo'ygan, yarim yilga shunaqa variant chiqsa ham kelishtirib beramiz. Barter mashina bilan ham barter bo'ladi. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Telefon raqamlarimiz 24 soat ishlaydi, bemalol. Срочно продается двухкомнатная квартира на первом этаже в панельном доме. Это первая комната спальная. Это зал у нас. 60 квадратных метров.
Санузел раздельный. Это ванная комната. Все новое. Это туалет. Это кухня. И плюс 6-метровый балкон. Это первый этаж с огородом. Адрес